Diqqat! O'zbek xalqi darhol ogoh bo'ling, ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. O'zgidromet 14 noyabr payshanba kuni uchun ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra, Toshkent shahrida kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 1 daraja sovuq, -1 daraja iliq. Kunduzi 6-8 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 1-6 daraja sovuq, Ustyurtda 7-9 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida ba'zi joylarga ertalab tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, -3 daraja iliq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3-8 daraja sovuq, kunduzi 3 daraja sovuq, -2 daraja iliq bo'ladi. O'zbekiston hududiga 13 noyabr kuni nam va sovuq havo massalari kirib keldi. Harorat yana pasayishi prognoz qilingandi, deyiladi xabarda. Jahonda va O'zbekistonda bo'layotgan eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, bir dona like va podpisatsiya tugmasini bosib qoldirishni unutmang.